Hammaga assalomu alaykum. Bugun ana operatsiyani qildik. Hurmatli yurtdoshlar, sizlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Novosibirsk shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga davlat tomonidan qo'yilgan reyslarni sizlarga tavsiya qilamiz. Eng asosiysi ishonchli, sifatli va arzon. Batafsil ma'lumotlarni quyidagi raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin. Mahmud Murodov oyog'idan olgan jarohatini operatsiya qildirishga majbur bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Mahmud Murodov so'nggi jangida UFC London turnirida Brian Barberena bilan oyog'idagi jarohat bilan jang qilgan va g'alaba qozongan edi. Sportchi Mahmud Murodovga sog'lik salomatlik tilab, keyingi jangda albatta g'alaba qozonishini tilab qolamiz. Oyog'imga o'rjamasi yaxshi o'tdi. Дохлоса. Сегодня вот прошла операция на мое колено. Теперь дохлоса будем восстанавливаться и иншалла до конца года есть в планах вернуться в октагон. Всем вам большое спасибо за вашу поддержку. Сау болингля, саумат болингля. Ya assalomu alaykum. Biz mana Chexiyada yetib keldik. Bugun operatsiyani o'tkazdik. Hammasi Allohga shukr yaxshi o'tdi. Inshaalloh reabilitatsiyani yaxshi o'tkazib i yilning oxirigacha yana bitta jang qilamiz birgalikda. Hammangizga rahmat.